hammaga <hamede>, assalomu alaykum aziz obunachilar aziz yurtdoshlar sizlar bilan kamina doktor sabirov azizlar yangilik hammaga kattakon rahmat bizlar YouTube da 100 ming bo'ldik azizlar Naqd 100 ming Azizlar, bu ko'rsatishga sizlarsiz erisha olmasdim kattakon sizlarga rahmat xudo xohlasa inshaalloh bir million obunachi ham bo'lamiz albatta buning uchun qo'llab quvvatlaysiz degan yani, umiddaman mana shu videoga layk like, bosib kommentariya yozib va kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz degan yani, umiddaman azizlar azizlar bugun juda ham qiziqarli videorolik tayyorladim bu ko'pchilik ishlataladigan hayotimizda ko'p ishlatiladigan dori vositalarni arzon analoglarni ya'ni qimmat emas arzon analoglarni xudo xohlasa sizlarga hozir hammasini aytib beraman kanalda bo'lmasangizlar boshladik birinchisi nurafen. bu tana harrati chiqqan payti ko'p ishlatiladigan dori vositasi nurafen nurafenni arzon analogi bu ibu profen hisoblanadi keyingisi diklaberl diklaberlni arzon analogi diklafena hisoblanadi azizlar bular ikkalasi ham nps guruhiga kiradi ya'ni bu degani нестеродные противовоспалительные средства degani bular yarilanishga qarshi dori vositalar hisoblanadi endi keyingi dori vositalarimiz albatta buni ko'pchilik yigitlar biladi o'g'il bolalar biladi bu viagra buni ko'pchilik ishlatgan deb o'ylayman и hozir ham ishlatishadi albatta buni nimaga ta'sir qilishini bilmasangiz yoki bilsangiz komentariyaga yozib qoldiring endi viagrani arzon analogi bu sildinofil hisoblanadi viagra и sildinafil Bu raznisasi mana shuncha endi keyingi dori vositamiz albatta bu yo'talgan payti balg'amni chiqarib tashlashda ko'p ishlatiladigan ambraksol ya'ni bu ambranolni arzon analogi ya'ni ambranol qimmat ambraksol arzon hisoblanadi keyingisi bu oshqozon ichak og'rigan payti ko'pchilik noshpa ichadi buni arzon analogi esa dratavri hisoblanadi oshqozon yara kasalliklarida esa hamma biladi omes ichiladi buni arzon analigi esa amiprazol hisoblanadi albatta ko'pchilik ko'p ovqat yeb qo'yadi va uni hazm qila olmaydi. va dori vositasi kron iste'mol qilishadi ya'ni kronni ichishadi pankratin kronni arzon analogi hisoblanadi keyingisi bu yodomarin ya'ni zo'bda ichiladigan yani dori vositasi buni o'rniga kaliyodidni olsangiz bo'ladi keyingisi antibiotiklarga keladigan bo'lsak azimak arzon keyingisi levamak arzoni sipralet arzoni siproflaksasin keyingisi протtiвогрибковый dori vositasi futsis arzoni flukanazol keyingi dori vositamiz bu liaton buni arzoni esa geparen qandli diabet kasalligida ko'p ishlatiladigan dori vositasi siafor siaforni o'rniga medfarm olsangiz bo'ladi keyingisi Düspatalin buni o'rniga mebin olsangiz bo'ladi azizlar endi savol tug'iladi arzonni olgan ma'qulmi yoki qimmatinimi bu vrachga va sizga bog'liq nimaga sababi bu qimmat dorilarning сосtavida tarkibida qo'shimcha moddalar ham bo'ladi bu qo'shimcha moddalar asosiy moddani effektini kuchaytirib berishi şey mumkin albatta bu vaziyatga qarab ishlatiladi azizlar bitta sekretni aytib o'taman sizlarga antibiotiklar antibiotiklarda ko'pincha endi bu ko'p ko'p xil dorilarda bor lekin antibiotikni aytib o'taman e, dorida masalan azimak deb yozib qo'yadi katta qilib pastida kichkina qilib uni sostavini asosiy ta'sir qiluvchi moddasini yozib qo'yadi azitramitsin deb mana shu azitramitsinni olsangiz ham bo'ladi azizlar boya aytib o'tdim azimakni o'rniga azitramitsin azitramitsinl o'rniga lk deb katta bilan yozib qo'yadi pastida uni asosiy ta'sir qiluvchi moddasini yozib qo'yadi livoflaksatsin deb mana shu ta'sir qiluvchi moddasi asosiy отдельны o'zi ham sotiladi buni leolaksatsin deb azitromitsin deb mana shuni olsangiz bo'ladi azizlar azizlar bugungi video roliklaiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz albatta o'zingizni fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va hozir aytib o'tgan dorilarim ichida sizga kerakliligi bo'lmasa topilmagan bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring siz va sizni yaqinlaringiz ko'p ishlatiladigan dori vositalarini keyingi videoroliklarimizda chiqarishga harakat qilamiz azizlar azizlar sizlarni fikringizni bilmoqchiman xudo xohlasa bir millionga qancha vaqtda erishamiz komentariyada yozib qoldiring albatta meni qo'llab quvvatlaysiz degan umiddaman hammangizga rahmat sog' salomat bo'ling